muammo joylari juda ko'p mana shu lisli darvozani. Xo'p. Ha, noto'g'rimi Jamol aka? Hozir mana oldini sepaman dedi. Ha, orqasini sepib bo'ldi. Chotki chiqdi. Oldini endi sepaman desam, muammoli joylari ashuncha chiqyapti. Yamalmagan joy. Jirvillash kerak. Endi buni ko'rib chiqib yana boshqatdan sepib chiqiladi. Bu lisli darvozamiz mana shu joylari 2 qavat bo'lgan. Bu joyi ham 2 qavat, qolgan joyi 1 qavat. 1 kvadrati 1.350 mingdan. Hamma yo'q ichida lisi to'liq 8 bo'lgan. Hamma joyiga germetika qilib chiqiladi mana. Mana kichkina chiqadi, to'g'rimi Jamol aka? Ha, chiqadi, lislida bo'ladi-da. Shuni o'ntarib seforanmesda pechatdaqa. To'g'rini ko'rib chiqish kerak. Hamma yo'g'ini ko'rib chiqish kerak. Bu promobkasi tepasi. Havo aylanib turadigan joyi. Taylari bevo'lax shivellar bo'lgan. Murojaat qilaverasizlar. Stokalari 8 ga 6. Chiroyli chiqdi mana shu gulya.